Assalomu alaykum ushbu kanalning aziz muxlislari. Bugungi mavzuimiz xalq tabobati. Xavfsiz lipomada piyozli kompress foydali. Buning uchun uncha katta bo'lmagan bir bosh piyozni gaz duxovkasida yumshoq holga kelguncha pishirib olamiz. So'ngra uni iliq holida mayda tishli qirg'ichdan o'tkazamiz. Avvaldan tayyorlab qo'yilgan qirg'ichdan chiqarilgan xo'jalik sovuniga maydalangan piyoz qo'shiladi. Ushbu kompressni kuniga 2-3 mahal har safar yangidan tayyorlab qo'llash maqsadga muvofiq. Qo'l, oyoq va yelkadagi lipomalarni quyidagicha yo'q qilish mumkin. 2 osh qoshiq asalga 1 osh qoshiq ozgina suv qo'shilgan spirt solinadi. Ushbu kompressni ham lipoma yo'qolguniga qadar kuniga 2-3 marta amalga oshiring. Agar lipoma yumshoq to'qimalarda joylashgan bo'lsa, kompress maydalangan tuyatovon barglari bilan qilinadi. Uni ham lipoma batamom so'rilib ketguniga qadar kuniga 2-3 martadan amalga oshirish kerak. Oyoqlarni varkoz qiynasa. Ko'pincha vena qon tomir kasalligidan qiynaladigan bemorlar kun davomidagi yugur-yugurlardan so'ng oyoqlardagi kuchli og'riqdan aziyat chekadi. Bunga qarshi oddiy va samarali usulni e'tiboringizga havola etmoqchimiz. Ushbu vaziyatda organizmga koni foyda hisoblangan pomidor yordamga keladi. Faqat bu qizil sabzavot g'arq pishgan palla bo'lishi lozim. Pomidorlar parra qilib to'g'ralib, oyoqlarga bog'lanadi. Oradan 3-4 soat o'tgach almashtirib muolaja qaytadan amalga oshiriladi. Kuniga 2 martadan amalga oshirilgan pomidorli muolajaning birinchi kunidanoq ijobiy natijani sezish mumkin. Kasbingiz ovoz bilan bog'liq bo'lsa, tomoq bo'g'ilishi siz uchun fojia desak yanglishmaymiz. Ammo ko'p ham tushkunlikka tushavermang. Quyidagilarni bajarsangiz, yoqimli ovozingiz ilgarigidek jozibador jaranglaydi. Sabzi sharbati 1-gacha 3 nisbatda sut bilan aralashtirib, iliq holida kuniga 3 marta yarim stakandan ichiladi. Unutmang, sabzi sharbati har safargi iste'mol uchun yangidan tayyorlanishi zarur. Shuningdek, ovoz payini mustahkamlashni istovchilar quyidagi aralashmani tayyorlab ichsalar ham maqsadga muvofiq. 2 tuxum sarig'iga 50 gram asal va 30 gram iliq sut aralashtiriladi. Uni kuniga 4 mahal 1 choy qoshiqdan ichish tavsiya etiladi. Muolajalarni qo'llashdan oldin albatta shifokor bilan maslahatlashing. Unutmang, har bir kishining organizmi o'ziga xosdir. Salomat bo'ling.